Assalamu alaikum azizlar, hurmatli guruhimiz a'zolari. Hammalaringga juma ayyomi muborak bo'lsin. Mana Muhammad Ziyo kechagacha mazasi yo'q edi, alhamdulillah bugunicha yaxshi. Ertalabdan eshikka ko'chaga chiqaman deb xarxasha qildi. Hozir mana to'tirlarini, korsetlarini taqib, xadonoga kelib qo'ydik. Ko'tarib olib chiqaman, mazang yo'q desam. Yig'ladi, o'zim oyog'im bilan chiqqim kelyapti deb. Azizlar, iltimos yordamlaringni ayamanglar. Bu gapni farzandidan eshitish juda ham og'ir. Iltimos, o'rnimga bir daqiqagagina o'zlarini qo'yib ko'ringlar. Avvalo Allohim hech kim farzandini shu dard bilan sinamasin. Hech kim farzandi kasal bo'lmasin. Azizlar, iltimos yordamlaringni ayamanglar. Mani berganim bilan nima bo'ladi demanglar. Iltimos, 10 ming so'mdan tashalsa ham yig'ib tashlaymiz. Iltimos azizlar yordamlaringni ayamanglar. Vaqt o'tgan sari Muhammadga bo'shashib ketyapti. Iltimos holati yaxshiligida mana shu vaksinasini olaylik. Mana ko'ringlar. Mana shu moslamalarsiz Muhammad yotibga turolmaydi. Iltimos borgan sari orqaga qarab ketaveradi. Yordamlaringni ayamanglar. Sizlar yordamlaringga juda ham muhtojmiz. Iltimos bugun juma namozlarida Muhammad Ziyon duo qilinglar, jamoadan duo beringlar, iltimos, ko'pti duosi ko'l. Azizlar, iltimos, yordamlaringni ayamanglar. Shu kungacha bizdan o'z yordamini ayamasdan, o'z duolarida bizni eslab kelib turgan barcha saxiy insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Dunyo turguncha turinglar, rahmat kattakon.